Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan hozir avtorizatsiya va avtentifikatsiya haqida gaplashamiz. Ikkalasi bir-biriga juda o'xshaydi, lekin qiladigan ishlari boshqa-boshqa. Bugun biz sizlar bilan FS yordamida avtorizatsiya va avtentifikatsiyaga oid narsalarni ko'ramiz. Xo'p, bugun nima qilamiz? Bugun birinchi FS da fake baza yasab olamiz. Xo'p, ro'yxatdan o'tkazadigan login qiladigan qismini yasaymiz. Va login qilgan paytda qaytib kelganda u odam login qilganmi yoki yo'qmi tekshirishni ko'ramiz. Xo'p. Ikkalasi ham bir-biriga yaqin so'z, avtentifikatsiya bilan avtorizatsiya. Avtorizatsiya bilan avtentifikatsiyani men hayotdagi misol bilan tushuntirib berishga harakat qilaman. Avtorizatsiya bu, masalan, siz qanaqadir meeting yoki boshqa narsaga meeting deganda, masalan, dasturlash bo'yicha qanaqadir tadbir bo'lyapti. Siz shunga ro'yxatdan o'tdingiz. Ro'yxatdan o'tgan paytingiz sizning qo'lingizga kartochka berdi. O kartochka bilan siz bemalol shu tadbirga borgan paytingiz kira olasiz. Ya'ni o'zingiz ro'yxatdan o'tganligingizni isbotlab bera olasiz. Aynan mana shu ro'yxatdan o'tish jarayoningiz avtorizatsiya. Qaytib kelganingizda sizni kartochkangizdagi QR kod bilan ichkariga kirgizishi bu avtentifikatsiya bo'ladi. Xo'p. Shu uchun hozir ikkalasini yaxshilab ko'rib olamiz. Bizga kelajakda muammo chiqmasligi uchun. Biz serverni yopib olamiz. O'tgan safar yasagan serverimiz. Modemon server CS. Bu serverimiz sodda server edi. Serverimizda faqatgina home rootgina bor edi. Mana home root. Hozir sizlar bilan users rootni yasab ko'ramiz. Xo'p, va birinchi users rootni bu yerda ochib olaman. User root yes. Va tepada konstanta user root derdida expressdan nimani yasab olar edik? Express.router deb routerni yasab olar edik. Buni yasab olganimizdan so'ng user root get deymanda bu yerga kontroller yasab olishim kerak. Kontrollerni biz kontroller shpapkada yasashimiz kerak edi. User root controller js. Bunga home degan narsani olib turaman hozircha. Va nomini home get controller emas. Users get controller qilamiz. User get controller. User deb qo'ydim buni. Xo'p. Bu yerdan da user get controllerni chaqirib olamiz. Vescode o'zi chaqirib beradi agar mavzuni require qilasizlar. Bu narsa instruksiya, ya'ni biror obyektni ichidagi ključni o'zini alohida e'lon qilib olish. Va buni modul export qilamiz. Va uni qayerdan olib olamiz? Server.js dan chaqirib olamiz. App use users degan joyda user rootni ishga tushirib qo'ygan deyman. Serverimiz ishga tushdi. Test qilish uchun biz postman dasturidan foydalanib turgan edik. Agar kimdadir postman bo'yicha muammo turgan bo'lsa, postman dasturi ozgina og'irlik qilayotgan bo'lsa, siz uchun siz Sander client o'rnatib olishingiz mumkin. Bu uchun extensionlarga kirib Sander client deb yozasiz va chiqqan dasturni o'rnatib olasiz. Sizda shunda chap panelimizda Sander clientni ikoni paydo bo'lib qoladi. Yangi request qilamiz va bu yerga yozamiz. Localhost, biz turgan localhost. Xo'p, localhostning ichidan usersga murojaat qilib ko'ramiz. Va ko'radigan bo'lsa error berdi. Mana users degan yozuvni chiqarib berdi. Xo'p, agar biz 80 qo'ymaganimizda, masalan 80 qo'yganimizda bu yerga uni portini yozishimiz kerak bo'lar edi. 80. Xo'p, bizda hozir 80 bo'lgani uchun localhost shunday ham ishlaydi. Ko'ramiz, mana user ishlayapti. Endi users ro'yxatdan o'tish kerak. Ro'yxatdan o'tishda bizga nimalar kerak bo'ladi? Ro'yxatdan o'tishda userning ikkita narsasini saqlaymiz, emaili va passwordini. Xo'p. Bu yerdan email va passwordini qanaqa qilib olamiz? Sender client orqali request qilib turgan paytimizda usersga agar biz post request qiladigan bo'lsa, yangi users create qilib turgan bo'lamiz.
Fidirga o'taman da bu yerga yozishim kerak. Biz esimizda bo'lsa o'tgan darsimizda Express JSON degan headerlarni ishga tushirib qo'ygan edik. Shu header ishlash uchun bu yerga content type application JSON deyishimiz kerak. Buni front chiqiladi, lekin buni dokumentatsiyada yozib ketishimiz kerak bo'ladi. User aga shunday qolaveradi. Body degan joyga JSON shaklida biz ma'lumot yozamiz. JSON misol tabi sizning internet bor ekan. Mana. Hop. Va bu yerda nimani jo'natamiz? Front jo'natadi. Front chi jo'natadi o'zi buni. Biz shunchaki hozir test qilish uchun o'zimiz jo'natib ko'ramiz. yunus.gmail.com. Hop. Passwordingizni password qo'ying. Ko'ramiz, bu yerga hech qanaqa post qila olmaysan degan javob qaytarishi kerak. Mana. Bu yerga post qila olmaysan degan javob qaytardi. Endi post qilish uchun biz unga nima yozishimiz kerak? Router yozishimiz kerak. Bu yerga kirib olaman. Bu yerga kirib olaman. Va user road deyman. Post request bo'lgan paytda deyman. Qaysi kontroller desa bu yerda kontroller hisoblanaman. User post controller. Va bunda request va response keladi va biz console ga chiqaramiz requestni jo'natgan ma'lumotlarini. Va res json deb unga ma'lumot jo'natib olsak bo'ladi. Okay, true deb. Va bu yerdan buni ishga tushirib qo'yishim kerak user routdan. User routimiz qanaqa? Bu yerda user post controllerni ishga tushirib qo'yaman. Va endi yana qaytib request qilib ko'ramiz. Jo'natsam okay true degan javob keldi va bu yerdan email va password kelyapti. Biz birinchi o'rinda buni validatsiya qilib olishimiz kerak bo'ladi. Validatsiya nima degani? Kelib turgan ma'lumotni to'g'ri ma'lumotmi yoki yo'qmi? Ya'ni kodga aralashmasdan turib uni tekshirib olish. Bu uchun bizga yana bitta package yordam beradi. Bu packagening nomi joy deb nomlangan. Agar sizga to'liq joy bo'yicha qo'llanma kerak bo'ladigan bo'lsa, biz darsimizda shunday ko'rib ketamiz. To'liq dars o'zbek tilida YouTube sahifamda bor. Shu orqali siz to'liq joyini ko'rib chiqsiz bo'ladi. Biz hozir o'zimizga kerakli joyini ko'rib ketamiz. Hop, bu yerda biz nodemon server.js'ni yoqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerga o'tdim va joyini modullarning ichiga validations deb ochib olaman. Validations.js joy bizga kelib turgan ma'lumotni, bodyning ichidagi ma'lumotni haqiqiy yoki haqiqiy emasligini tekshirib beradi. Constanta joy, require joy. Xo'p, biz birinchi o'rinda bu yerda constanta deymanda user. Xo'p, ro'yxatni ochib qo'ygan uchun registration validation deb qo'ydim. Ya'ni userni ro'yxatdan o'tish validatsiyasi. Bu funksiya bo'ladi. Va datani qabul qiladi. Ya'ni o'sha requestni qabul qiladi va bu asinxron funksiya bo'lishi kerak. Chunki ma'lumotni asinxron tekshiradi. Va bu yerda biz joyini o'zini narsasidan foydalanamiz. Return joyini ichida object degan key bor. Va biz buni shunga aytamiz. Nimalar kelishi mumkin? Email keladi. Emailni type nima bo'ladi? Emailni type string bo'ladi. String bo'ladigan bo'lsa biz nima deb yozamiz bu yerga? Joyini ichidagi string degan method funksiyadan foydalanamiz va davomiga buni nuqta bilan qo'shib ketaveramiz. Bu nima bo'ladi? Email bo'ladi. Bu majburiymi? Bu majburiy. Buni errori bormi? Buni errori bor. Error bo'lsa nima keladi deydigan bo'lsak, bu yerga yozamiz. New error deymiz. Email is invalid. Ana emailni validatsiyasi, keyin pastdan parol uchun validatsiya ham yozib qo'yaman. Parol u ham string bo'ladi. Eng kami 4 ta bo'lishi kerak. Eng ko'pi masalan bo'lishi mumkin, masalan 64 ta. Bu ham majburiymi? Bu ham majburiy. Xo'p, buni yozib oldik. Endi buni validatsiya qilish uchun oxiriga validate asinxron deyman yoki validate ni o'zi ham ishlayveradi. Men validate asinxron funksiya bo'lgani uchun ochiga
kiritadigan datamizni berib yuboraman. Kiritadigan endi buni bu yerda chaqirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Rekbuddy'dan keladigan ma'lumotni error chiqqanda kodimiz to'xtab qolmasligi uchun try catch funksiyasidan imkoniyatdan foydalanaman. Try catchda agar tryni ichida birorta error chiqib qoladigan bo'lsa, u errorni catchda ushlab olsak bo'ladi, ya'ni serverimiz ochib qolmaydi. Agar error chiqadigan bo'lsa, turiz error qaytaramiz. JSON holatda yozamiz bunga. Ish bitmadi. Message error. Ya'ni xatoyin shunaqa. Va tepada biz konstanta data deymizda datani olamiz. Bu uchun await deymizda user hozirgi validatsiyamizni nima qilmadi? Export qilmadi. Export qilishimiz uchun buni oldiga nima qo'yib qo'yishimiz kerak? Modul export qo'yishimiz kerak. Yo'nda konstanta kerak bo'lmaydi. Xo'p, endi user registration validation deb bu yerda olsam bo'ladi. User xo'p, bu yerda olishim uchun yana bir narsa qilishim kerak. O'zim bunaqa qilib yozish xato. Buni to'g'riroq yo'li buni olamiz deb buni oldiga qo'yamiz. Shunda bizda buni boshqa fayldan import qilib olish osongina bo'ladi. User registration validation va buni ishga biz rekbuddy'ni berib olamiz. Hozirgi funksiyamiz asinxron bo'lgani uchun buni ham asinxron qilib qo'yishimiz kerak. Endi o'tadigan datani ko'rib olamiz. Xo'p, endi bunga biz localhost'ga murojaat qilib ko'ramiz. Murojaat qilgan paytim data o'tyapti. Yaxshi. Endi yana bir narsani ko'ramiz. Agar men murojaatni noto'g'ri qilsam-chi, ya'ni bu yerga email yozmasam-chi, unda validatsiya menga error beradi. Error hozir apex chiqyapti, buni tuzatishimiz uchun error nomiga plus bo'sh string deb yozib qo'yishimiz kerak. Endi ko'raman. Ko'rgan mana error email is invalid degan error chiqyapti. Agar noto'g'ri email yozsak, validatsiya bizga mana shu kelayotgan datani filtrlab berish uchun kerak. Ko'ramiz, ma'lumot o'tyapti. Endi biz bu ma'lumotni FS bilan bazaga yozib qo'yishimiz kerak va login degan qismni yasab olamiz. Xo'p, bazaga yozib qo'yishimiz uchun bazalar uchun aslida boshqa bitta nima ochib olamiz? Papka ochib olamiz va bu yerda user model js degan fayl ochib olaman. Bu yerda funksiyalar bo'ladi bir nechta va baza bilan bizda baza yo'qligi uchun hozircha db json degan fayl ochib turaman. Bu yerda db json degan fayl ochib oldim. Va buni ichida json bor. JSON ichida users bor. Users bizda bo'sh massiv. Endi bu yerda funksiyalar yasab olaman. Nolni end tepada fs ni chaqirib olishim kerak bo'ladi. Require fs ni ikkita versiyasi bor edi. Biz promises versiyasidan foydalanamiz. Xo'p, promises versiyasi keldi. Endi biz bu yerda funksiyalar yasab olaman. Asynchron function create user. Bu yerda email va passwordni oladi, ya'ni user yasab qo'yadi. Xo'p, bu uchun nima qiladi? Birinchi o'rinda fs bu db json faylini o'qib olishi kerak. Fs ni ichida esingizda bo'lsa, read degan funksiyasi bor edi faylni o'qib olish uchun. Let data then await read file degan funksiyadan foydalanamiz. Bu yerga endi path yozishimiz kerak. Pas uchun konstanta pasni olib kelib olishimiz kerak edi. Require pas. Va bu yerda pas yozishim kerak bo'ladi. Pasimiz pas nuqta join. Mana shu papka bo'lgani uchun dir name va shuning ichidagi db.json degan faylni o'qib beryapman. Va esimizda bo'lsa, buni qaysi UTF-8 degan encoding bilan o'qishimiz kerak edi. Va men datani chiqarib ko'raman. Create user degan funksiyaning datasini chiqarish ishga tushirish uchun bu yerda men create user deymanda va vaqtinchaga server js node'iga node emon deymanda modulisni ichidagi user modelni ishga tushirib turaman. Modulisni ichida va modellarni ichidagi user modelni ishga tushirib turaman. Ko'radigan bo'lsangiz, mana shuni o'qib berdi. Endi buni json ga o'girishimiz uchun data teng event deymanda json parse data deb qo'yaman. Va shunda mana bizga bu obyekt holiga o'tdi. Endi users ichiga ma'lumot push qilish uchun datanin usersi push deymanda kelib turgan tepadagi email va passwordni yozib qo'yaman. Yana bitta trik,
Email deb yozib o'tiramiz. Email desa o'zi mana shu narsaga teng bo'lib qoladi. Xo'p. Xolasi bu shaklda, xolasi bu shaklda yozamiz. Buni umuman farqi yo'q. Xo'p. Men hozir ikkinchi shaklda yozaman. Sizlar adashib ketmasliklaring uchun. Xo'p. Mana shuni holatda yozib oldim. Va bu yerda hozir undefined deyapti, chunki bu yerda ma'lumot kiritmaganman. Şu undefined bo'lishini oldini olishim uchun hozircha nima qilaman? Bu yerda agar deyman, email va password bo'lsagina mana shu ishni qilgan deb qo'yaman. Va buni qilib bo'lgandan keyin buni qaytib yozishimiz uchun biz read file o'rniga write file qilib qaytadan ma'lumotni yozib qo'yishimiz kerak. Evet deymanda fs write file deyman. Mana shu db.json faylini passjoin'ni ishlataman. Birga o'sha qilib qo'yamiz. Write file deyman va write file'ning ikkinchi holatida ben o'sha buni data users'ni nima qilib olishim kerak? Stringify qilib qo'yishim kerak. Stringify data buni oldingi fs darslarimizda ko'rgan edik. Hozir buni qilib ketish sabab db.json'da o'zgargan paytda nodeman qaytib ishga tushib ketib qoladi. Va mana hozir bo'sh holatda turibdi. Biz create user'ni ichiga ma'lumot kiritib ko'ramiz. Masalan, email kuchucha email.com paroli bo'lsa, hozircha test bo'lib tursin. Endi buni node bilan ishga tushirmasam, hozir yana xuddi hozirgi holat bo'lib ketadi. Buning sababi nodeman bizni faylimiz o'zgarishini kutib turadi. Biz fs bilan faylni o'zgartirgan paytimizda nodeman fayl o'zgaradi, qayta ishga tushadi, yana o'zgaradi, qayta ishga tushadi va infinity ishga tushiradi. Shuning uchun biz nodeman emas, node ishlab turamiz. Va mana hech qanaqa error chiqmadi. db.json'da ko'radigan bo'lsa, eshitmasa qilinmadi. Hozir ko'ramiz muammo qayerda ekan. Xo'p, email va password kelsa dedik, data users push dedik. Ha, bu yerda datani qaytib tenglab qo'yish kerak. Data ishlashi uchun. Qaytib qo'shib ko'ramiz. Va bir bo'lib qoldi. Qiziq. Data nimaga aylanib qolgan deb ko'ramiz. Yo'q, data qilib tenglab qo'yishimiz shart emas edi. Bu yerda email va password kelyapti. Email va password kelyapti. Yana bir marta test ko'ramiz. Data o'rnida qaysi ma'lumot turibdi? Bu yerda error berdi, chunki bu yerda push qila olmayman. Buni holatga qaytarib turishimiz kerak. Xo'p, data shu holatda kelyapti. Biz datani db.json'ga shu holatda yozyapmiz. Mana ishlayapti bazamiz. Xo'p, bu yerda click qilaman. Endi ma'lumot topish uchun ham bitta funksiya yozib qo'yamiz. Buni modul export qilib olamiz. Modul export deyman. Create user deyman. Teng. Create user degan funksiya. Xo'p. Endi find user, ya'ni userni topish degan bitta funksiyasini qo'yamiz. Asynchron function bu ham. Tepadagi funksiyani shunga ko'chirib olaman vaqtni tejash uchun. Xo'p. Va buni maqsadi shu userni topib berish. Faqat bu email bilan o'zi bilan topadi. Birinchi datani olib olamiz. Va email bo'ladigan bo'lsa, agar datani ichidan qidirishimiz kerak. Constante user teng await data users find x deymiz, x ni deymiz, email deymiz, teng bo'lsin deymiz, tepadan kiritilgan emailga deymiz. Agar shunaqa user bo'lsa, if agar user bo'lsa, aytamiz return o'sha userni qaytarib beramiz. Agar bo'lmasa, bu yerda error berishimiz kerak. Throw degani error otvorish, new error, yangi error hosil qilamiz. User not found deb yozib yuboramiz, ya'ni user topilmadi. Va pastdagi write file ham shunga kerak bo'lmaydi. Bu shunchaki find qilib yuradigan funksiya. Pastda create userni tagidan endi find user degan funksiyani ham export qilib qo'yamiz. Xo'p, endi bizda create va find bor. Endi bu yerda biz buni ishlatib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Userda datalar kelyapti. Yana bitta ko'rsatib beraman. Xo'p, user datalari kelyapti. Mana data kelishi. Mana datasi keldi. Shu datasi kelgan paytda birinchi shunaqa email bormi tekshiramiz. Bo'lmasa keyin yozamiz bazaga. Xo'p, birinchi bunaqa email bormi yoki tekshirish uchun, yo'qmi bormi tekshirish uchun constante user evet deymanda find user degan funksiyadan foydalanaman.
va ichiga datadan kelayotgan emailni berib yuboraman. Ko'ramiz, bunoqa user oldin saqlanganmi yo'qmi bizga topib beradi. Xo'p. Tekshiramiz. Va mana menga datani emas, qaynima chiqarib berdi. Xo'p. Mana shunaqa user oldin saqlangan deb chiqarib beryapti. Shunaqa user mana bizda dbjson faylimizda allaqachon saqlab bo'lingani uchun. Xo'p. Endi boshqa odam tekshirib ko'raman. yunus@gmail.com emas, yunu@gmail.com. Xo'p, bunoqa ma'lumot ham bor bizda deb chiqarib beryapti. Qiziq. Hozir bu create userdagi. Xo'p. Qayta tekshirib ko'ramiz. Datani tekshirib olyapmiz. Datani email bilan yuzlarni find qilyapmiz. Va bu bizga to'g'ri javobni chiqarib berish kerak edi. User modeliga o'tamiz va find user degan joyini ko'ramiz. Ma'lumotni olyapmiz va find qilyapmiz. Find qilganimizda email to'g'ri bo'lsa userni qaytarmi, o'sha user not found qilingan deyapmiz. Bu yerga email kelyaptimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. Xo'p, biz bu yerda emailni kirityapmiz, data emailni va bu yerda olib olishimiz kerak. Bu yerga console log email deb yozib qo'yamiz. Va sinab ko'raman, yana nima? Email kelyapti. Va email va passwordni chiqarib beryapti. Ne model yana bir narsani tekshirib ko'rishimiz kerak. Bu joy mana shu qism kod yozib turgan paytdagi debugging. Bu joyni atayin videodan kesib tashlamayman, chunki sizda ham error chiqib qolsa qanday qilib hal qilishni tushunib olishingiz uchun. Xo'p. Request jo'nataman. Request jo'natgan paytimda bunaqa ma'lumot bor edi haqiqatdan deb chiqarib beryapti. Lekin bizda bunaqa ma'lumot bormi? Email@gmail.com bizda va password test. Demak bizda yunu@gmail.com degan ma'lumot yo'q. Lekin bu yunu@gmail.com degan ma'lumotni topib beryapti. Xo'p. Biz qidiryapmiz, data user'ni ichidan find qilyapmiz, qachonki deyapmiz. O'sha topilgan user'ning deyapmiz. Email'da deyapmiz, ha. E'tibor beringlar, bu yerda tengni ikkita qo'yishim kerak. Bitta teng qo'ysam, bu tenglab qo'yish bo'ladi va doim true qaytaradi. Ikkita teng qo'yadigan bo'lsam, bu bir-biriga tekshirish bo'ladi. Endi bu yerdan tekshiradigan bo'lsam, undefined qaytaryapti va user not found degan error chiqyapti. Aynan mana shu qism bizga kerak edi. User bo'lmasa not found bo'lsa, user qo'limizga o'tadi. Agar user yo'q bo'ladigan bo'lsa not found degan error beryapti. Bizga bu errorni bu yerda berib yuborish kerak emas. Shuning uchun bu yerda throw degan narsani olib tashlayman. Va returnda shunchaki undefined qaytarib qo'yaman. Undefined shunchaki, lekin else'ni olib tashlaman. Else'ni olib tashlasam shunda ham undefined qaytib qoladi. Xo'p. Endi bu yerda yozaman. Agar user bo'lmasa deyman. User bo'lsa deyman, bo'lmasa emas. Agar xuddi shu email bilan oldin ro'yxatdan o'tgan bo'lsa kimdir, yangi error hosil qilamiz deb va bu yerda yozaman. This email ro'yxatdan o'tgan allaqachon deb yozib qo'yamiz. Endi ro'yxatdan o'tib bo'lgan u, agar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa biz nima qilamiz? Await deymizda yangi user create qilishimiz kerak bo'ladi. Bunda biz create user degan funksiyadan foydalanamiz va birinchisiga data emailni va ikkinchisiga esimizda bo'lsa bcreate degan funksiyamiz bor edi. Bcreatelangan holatdagi parolni beramiz. Bu uchun bu yerda bcreate degan funksiyani modulni hisob olaman. Konstanta bcreate teng require bcreate va modul expertsimizda create yangi creep hosil qilish function bunga nima kerak bo'lar edi? Parol kerak bo'lar edi. Tepada tuzgacha olamiz. Birinchi o'rinda bcreate generate salt synchron untalik va bu yerda return qo'yamiz. Bcreate hash synchron birinchisiga parolni, ikkinchisiga tuzni. Ikkinchi funksiyamiz bor edi. Bu compare degan funksiyamiz. Bu solishtirib ko'rar edi esimizda bo'lsa. Bu funksiyamizni ham birga hisob ketamiz. Birinchisi password, ikkinchisi creepni qabul qiladi. Va return qilib beradi bcreatedagi compare synchron funksiyasi bilan birga. Birinchi ma'lumot passwordni qabul qiladi, ikkinchi ma'lumotga creepni qabul qiladi.
Bu tayyor bo'lgandan keyin username paroliga mana shu yerdagi create funksiyasidan foydalanaman. Data password. Va agar userda hech qanaqa errorsiz ro'yxatdan o'tiladigan bo'lsa, return qilamiz. Return emas, tepadagi res status emas. 200 va 201 degan javoblarimiz bor. Ya'ni bu successfully created degani, ya'ni muvaffaqiyatli yasaldi degani. Va buni ichidan json deymanda. Xo'p, OK. True va message create success bullet points. Va endi bu yerdan murojaat qilsam, bizda mana odamni qo'shyapti va create successful degan javob qaytaryapti. Yana bir marta qo'shmoqchi bo'lsam, allaqachon email ro'yxatdan o'tgan deyapti. Endi login qiladigan qismni qilamiz. Login qiladigan qismimiz xo'p mana shu user root controllerda ichida bo'ladi. Va mana shuni davomida yozib ketaman. User login host controller. Bu ham asinxron funksiya bo'lishi kerak. Va bu ham request va responseni qabul qiladi. Xo'p. Funksiya qilganim uchun bu shart bo'lmaydi. Va buni ichida ham errorlarni ushlab olish uchun trackage'dan foydalanaman va validatsiya sifatida haligi sign up validatsiyasidan foydalanib turaman. Constant data teng bizdagi event user registration validation ichiga rectdan kelib turgan badini berib yuboraman. U bizga ma'lumotni validatsiya qilib qaytarib beradi. Qaytarib bergandan keyin shunaqa user bormi yo'qmi tekshirib ko'rishim kerak. Constant user await find user buni ichiga datadan kelayotgan emailni berib yuboraman. Datadan kelayotgan emailni berib yuborganimdan keyin agar userni topa olmasa biz error qaytarishimiz kerak bo'ladi. Agar userni topa olmasa throw new error user not found, ya'ni user topilmadi. Xo'p, pastga yozib qo'yaman. Agar error keladigan bo'lsa, rest statusini to'ring, ya'ni bad request qiling va javobini xo'p. Okay, ya'ni hammasi yaxshi emas va message tepadan keladigan errorni berib yuboring deymiz. Va endi bu yerda user not found, agar user bo'ladigan bo'lsa, biz userni parolini tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Userni parolini tekshirish uchun is trust, ya'ni rostmi degan narsadan foydalanaman va compare kriptdan foydalanaman. Birinchisiga eski bazada saqlangan ma'lumotni beraman, ya'ni userning passwordini. Ikkinchisiga bo'lsa, yo'q. Birinchisiga hozir kiritgan datadan kelayotgan passwordni beramiz. Ikkinchisiga userni bazadagi parolini berib ko'ramiz. Va console log qilamiz. Mana shu yerda nima chiqar ekan. Bu yerdagi login post kontrollerimiz ishlashi uchun biz buni user root'ni ro'yxatdan o'tkazib qo'yishimiz kerak. User root post login va bu yerda user login post controller tepadan uzoq kelyapti. Va endi bu yerda unga request jo'natib ko'ramiz. Compare crypt d degan funksiya yo'q deyapti. Bitta d qo'shilib ketyapti. Buni tekshiramiz. Tekshirib ko'ramiz. True deyapti, demak mana shu eski parolim bir-biriga to'g'ri kelyapti. Agar men boshqacharoq parol yozib beradigan bo'lsam, noto'g'ri deydi. Demak, parolimiz to'g'ri keladigan bo'lsa, biz bunga yangi token generatsiya qilib berishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, mana shu qism parolni tekshirishgacha bo'lgan qism avtorizatsiya deb nomlanadi. Xo'p, avtorizatsiyadan o'tdi. Uni paroli to'g'ri. Biz unga endi qaytib kelganida tanib olishimiz uchun unga JSON web token orqali yangi bitta hash berishimiz kerak. GVT ni yasab olamiz. Constant GVT require.gvt. Xo'p, endi modul export create token degan funksiya bor. Create token funksiyasi orqali xo'p, bu funksiya asinxron bo'lmaydi. Ma'lumotni olamiz va uni kodlashimiz kerak bo'ladi. Return deymiz GVT. GVT ning ichida hozir ko'rganimizdek sign degan funksiya bor. Sign degan funksiyani birinchisiga kelib turgan datani yozamiz.
va ikkinchisiga o'zimizni parolimiz yozib qo'yamiz. Bu parolni biz anyway saqlashimiz kerak bo'ladi. Modul export tizimimizni bu yerda check token, ya'ni o'sha token haqiqiymi yo'qmi tekshiradigan funksiyamiz boramiz. Token keladi bu yerga. Error otib olmaslik uchun try catchni ichiga olaman va return qilib beraman. GVT verify deymizda o'sha tokenni verify qilib ko'ramiz. Error beradigan bo'lsa, return false deb qaytarib olaman. Verify qilib turgan paytda bizga o'sha tepadagi parol kerak bo'ladi. Biz constant token yangi token yasaymiz. Hop, userni har safar qo'shib turgan paytimiz biz unga ID berib ketishimiz kerak bo'ladi. Mana shu ID ni modelni o'zi berib ketadigan qilib qo'yaman. Hop. Userni qo'shib turgan paytda ID teng deymizda mazni ichidagi random funksiyasidan foydalanib turaman. Shunchaki bitta random ni ID berib yuboradi. Hop, uni 1400 ga ko'paytirib mass sale, ya'ni nima desa bo'ladi, butun songa aylantirib olaman. Xo'p, yangi odam qo'shib ko'ramiz. Userni post qilib ko'ramiz. Bunaqa odam bor deyapti. Yunus gmail.com. Yangi odam qo'shib ko'rdim va buni ID'sini ko'radigan bo'lsa, DBC soniga kirib, hozir DBC sonimiz qani? Mana unga ID qo'yib ketdi. Mana ID 603-ID bo'ldi. Xo'p, 603-ID bo'ldi. Shu uchun istras, ya'ni haqiqiy bo'lgan paytda biz userni ID'si bilan biz uni ichkariga kirgizib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda create token degan funksiyadan foydalanaman va uni ichiga userning deyman ID'si deyman, teng deyman, tepadagi user ID'ga deb qo'yaman. Va yasalib turgan tokenni ko'rishim kerak. GVT funksiyasini paketchani ustrovka qilmagan ekanmiz. JSON web token. Yo, bu yerda GVT deb qo'ygandim, mana JSON web token bu aslida. Xo'p, ishga tushiramiz serverni va endi tokenni ko'ramiz, qanaqa token generatsiya qilib beryapti. Login qilib ko'ramiz. Shu yerni o'zi login qilib turgan edik. Xo'p, bu yerda usersga login degan joyga murojaat qilib ko'raman. Mana menga token create qilib berdi. Shu tokenni men frontendchiga, ya'ni klientga qaytarib yuborishim kerak. REST JSON REST status berganimiz yaxshi. 200 JSON OK true message successfully log on, ya'ni kirdi. Va data deymizda buni ichida tokenni berib yuboramiz. Va endi tekshirib ko'raman. Va mana yana token keldi. Endi bu token bilan kelgan odamni biz tekshirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun himoyalangan routlar yasab olaman. Himoyalangan user middleware yasab olamiz va kelgan odamni ba'zi bir sahifalarga kirishini cheklab qo'yamiz, ro'yxatdan o'tmagan odamdir. Misol uchun home routga kirish faqatgina ro'yxatdan o'tgan odamlar uchun qilib qo'yaylik. Bu uchun biz middleware yozamiz. Routsni ichidamas, e'tibor beringlar mana shu narsaga. Middle where degan papka ochib oldim va bu yerda AUS middleware, ya'ni ro'yxatdan o'tgan avtentifikatsiyani tekshiradigan middleware yasab olaman. Bu nima qiladi? Modul export stilida funksiya bo'ladi bu. Bu funksiyaning nomi AUS middleware bo'ladi va bunga request, response va next keladi. Bu nima qiladi? Bu tokenni tekshirib ko'radi. Biz home routga kirmoqchi bo'lgan paytimizda agar ro'yxatdan o'tgan odamlarning o'ziga ruxsat berilgan bo'lsa, biz bu yerda authorization deb turib o'sha tokenni qo'yib ketishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz requestni headersdan kelib turgan authorizationni tekshirishimiz kerak. Yozaman. Agar deyman, try catch qo'yib olaman. Agar biror error chiqib qolsa deyman, status deyman. Ro'yxatdan o'tmaganligi 401 deyman va JSON deyman. OK false message token is yoki message error deb qo'ya qolaylik. Error deb qo'ydik. Endi agar deyman requestni headersidan deyman aus mana shu narsa xato bo'lmasligi uchun mana shunaqa ko'chirib ketamiz. Faqat kichkina harfda yozib olamiz.
Agar authorization tokeni bo'lmasa, throw error hosil qilamiz. Token yo'q. Hop, endi tokeni bo'lsa-ku, u haqiqiy bo'lmasa, if deymizda check token degan funksiyamiz check tokenmidi? Hozir tekshirib olamiz. Modulning ichida, JWT'ning ichida check token degan funksiyamiz bor ekan. Tokeni haqiqiy yoki yo'qligini tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun konstantda check yozaman, check token degan funksiyadan foydalanamiz. Bu uchun shu headers'dan keladigan authorization degan token tekshirib ko'ramiz. Agar check tokeni false bo'lsa, ya'ni qanaqadir error chiqargan bo'lsa, bunga error qaytarib yuboramiz. Qanaqa error deydigan bo'lsa, token is invalid, ya'ni invalid token ishlatyapsan deb qo'yamiz. Agar hech qanaqa muammo bo'lmasa, next qilib o'tkazib yuboramiz. Endi yasagan narsamizni tekshirib ko'ramiz. Bizga mana token bergan edi. Agar men home routga kirishni cheklab qo'ymoqchi bo'lsam, home routni tepasida mana shu middleware'ni home routga nisbatan ishlatib qo'yaman. Home root use deymanda avuz middleware'ni ishlatib qo'ydim. Endi home routga hech qanaqa tokensiz kirmoqchi bo'laman. Kirgan paytim sanda tokening yo'q deydi. Endi men bu yerga tokenni qo'yib ko'rsam, mana kirgizib yubordi va mana tokenim noto'g'ri bo'lsa, mana chiqarib kirgizmaydi. Aynan mana shu qism bizdagi autentifikatsiya deb nomlangan qismimiz. Barchaga omad, keyingi darslarda ko'rishamiz.